Yurtimiz bo'ylab aholining maroqli hordiq chiqarishi uchun qo'shimcha qulaylik va shart-sharoitlar yaratish maqsadida yangi bog' va xiyobonlar tashkil etilmoqda. Xususan poytaxtimizda ana shunday xiyobonlarning 3-tasi qurilib, ayrimlari qayta ta'mirlanib foydalanishga topshirildi. Xiyobonlarda yashil hududlar bilan bir qatorda veloyo'lkalar, savdo shoxobchalari va bolalar o'yingohlarining mavjudligi ham alohida ahamiyatlidir. Tafsilotlar muxbirimiz Sadoqat Rashidova lavhasida. Toshkent shahrining Yashnobod tumanidagi aviatsiya quruvchilar madaniyat saroyi va unga tutash hududni rekonstruksiya qilish ishlari 2022-yilning fevral oyida boshlangan edi. Qisqa muddat ichida binoning me'moriy ko'rinishi bo'yicha barcha ishlar amalga oshirildi. Shuningdek, ta'mirlash jarayonida aholining bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun madaniyat va sayyohlik bog'i ham barpo etildi. Daraxt va butalar o'tkazilib, yangi o'rindiqlar o'rnatildi. Ta'mirlanib, aholiga xizmat ko'rsatishga shay bo'lib turgan madaniyat saroyi va unga tutash hududning tantanali ochilish marosimida Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. 3 2 1 Hamshaharlar, shahrimiz mehmonlari, avvalambor sizlarni ushbu aviasozlar saroyining oldidagi bir alleksiya ko'radimi, parkisi ko'radimi, ochilish munosabati bilan chaqirdimdan tabriklayman. Navbatdagi manzil Yakkasaroy tumanidagi kosmonavtlar sayilgohi bo'ldi. Umumiy maydoni 50 ming kvadrat metrni tashkil etgan bog'da 35 ming kvadrat metr joyda yashil maydon barpo etildi. 5 mingta mavsumiy gullar ekildi. Shuningdek, bolalar o'yingohlari, sport maydonlari ham o'rnatildi. Zamonaviy talablar asosida barpo etilgan sayilgohning ochilish marosimida bog'dagi shinamlik, aholi uchun yaratilgan qulayliklar xususida gapirib o'tildi. Kamchilik bormi? Yo'q, kamchilik yo'q. Obod bo'pti, juda ham yaxshi bo'pti. Bunda nima qo'yamiz endi bu? Ozoda. Keramikadan yasalgan haykalchilik bo'lardi. Haykalchilik. Agar yaxshi haykaltaroshlar o'zini qilgan joyi kichkina-kichkina bo'lib ketmay qo'yishini o'tirmas. Ana shunday sayilgohlarning navbatdagisi poytaxtimizning Chilonzor tumanidagi gavjum maskanlardan birida ham qurib foydalanishga topshirildi. Endi bu yerda poytaxtliklar hamda shahrimiz mehmonlari bo'sh vaqtlarida maroqli hordiq chiqarishlari, tasviriy san'at hamda sport bilan shug'ullanish imkoniyatiga ega bo'lishmoqda. Chilonzor tumanidagi Gagarin ko'chasi va xiyobonining ta'mirlash ishlari ham qisqa vaqt mobaynida olib borildi. Rekonstruksiya ishlari doirasida yoritish va irrigatsiya tizimlari, xiyobon va yo'l qoplamalari hamda turar joy binolarining fasadlari yangilandi. Shuningdek, veloyo'laklar hamda favvoralar ham barpo etildi. Sayilgohning ochilish marosimida bayram tadbiri namoyish etilib, xalqimiz suygan san'atkorlar aholiga xush kayfiyat ulashishdi. Oila a'zolarimiz bilan aylangani chiqdik. Rahmat, shunchalik chiroyli bog' yaratilibdi. Bugun hammaning kayfiyatlari yuqori darajada, dekoratsiyalar bilan bezatilgan. Chiroyli qilib qo'yishibdi mana. Bolalarimiz uchun ham sharoitlar ancha yaratilgan. Xohlagan paytimizda dam olishga chiqishimiz mumkin. Qizimni o'zi ham rassomchilikka qiziqishi bor. To'garakka ham qatniydi. Mana bu yerda ham mana sharoit yaratildi. Endi bemalol kelib, shu rasm chizib qatnashishi mumkin. Aytish mumkinki, so'lim hududlar, sayr uchun qulayliklar, aholining mazmunli hordiq chiqarishlari uchun shay. Endi bundan unumli va samarali foydalana olish fuqarolarimizning o'zlariga bog'liqdir. Sadoqat Rashidova, Yusufbek Soliboyev, yoshlar.